Tayyor turinglar. Bugun notebook narxlarini sindiramiz. Assalomu alaykum notebook markazi obunachilari. Bugun ham yangi partiya notebooklarimiz keldi. HP Envy, Victus, Core i3, ya'ni $100 notebooklarımizdan ham bor. Birinchi notebooklarni bitta joylashtirib olamiz. Ozgina kutib turasizlar. Notebooklarimizni ham chiroyli qilib joylashtirib oldik. Narxlari sizlar o'ylagandan ham arzon bo'ladigan bo'lsa, shu videomizga like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Xo'p, birinchi notebookimiz Acer brendidan bo'ladi. Holatlari ko'rsanglar bo'ladi, tana holatda. Ekranlari 15.6 bo'ladi. Prosessori Intel Celeron N3060 prosessor, 4 GB AZU, 1 TB HDD xotira bilan jihozlangan bo'ladi. Bu notebookda bemalol o'qituvchilar, talabalar, buxgalteriya hisob-kitobga, ofis ishlariga, tradingga, bundan tashqari targetolog sohalariga, til o'rgangani, darslar o'rgangani bemalol ishlasanglar bo'ladi. Hamda ko'pgina ma'lumot to'plab yuraman deganlar uchun bu notebook aynan sizlar uchun, chunki 1 TB xotira ancha narsani bemalol o'z ichiga oladi. Bu notebookimiz emas, bizdan olingan har bir notebookga, ya'ni YouTube tomonidan olingan har bir notebookimizga bitta emishga bitta ko'rni qo'shib beramiz. Xo'p, aynan shu notebookimizning narxini sizlar uchun attiga $100 qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz mutlaqo bepul. Shoshilinglar. Bunaqa arzon sifatli notebooklar uzoq turmaydi. Ikkinchi notebookimiz ham Acer brendidan bo'ladi. Holatlari zo'r holatda. Xo'p. Ekranlari 15.6 Full HD IPS bo'ladi. Yonboshdan qarasanglar ham ekranning kachestasi buzilmaydi. Prosessorlari Core i7 7-pokoleniya bo'ladi. DDR4 8 GB AZU, 256 GB SSD bilan jihozlangan. Bundan tashqari 2 GB qo'shimcha video kartasi ham mavjud. Bu notebookda bemalol ofis ishlariga, buxgalteriya hisob-kitobga, til o'rgangani, darslar o'rgangani hamda katta programmalardan IT, dasturlash, programmistlik va juda ko'plab sohalarga ishlasanglar bo'ladi. Bu notebookda o'zi ko'p joydagi narxi 270, 280, ba'zi joylarda $300 ham sotilayapti ekan. Bu notebookda faqat YouTube'dagi obunachilar uchun atigi $215 qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz mutlaqo bepul. Shoshilinglar. $215 ga Core i7 hamda video kartali notebook. Keyingi notebookimiz juda ko'pchilik so'ragan model HP Victus modeli. Menimcha bu notebook O'zbekistondagi eng ommabop, ya'ni ходовой modellardan bittasi. Bu notebookimizda zaryad tugab qoldi. Bunisi haqida ko'rsatib beradim. Xo'p, parametrlari ekranlari 15.6 Full HD IPS, ya'ni 144 Hz bo'ladi. Xo'p, 144 Hz degani bu ekranda kachestasi emas, prosta ekran tezligi. Prosessorlari Core i5 12450H prosessor, 10 yadro 12 patoy bo'ladi. AZUlari DDR4 8 GB AZU, 512 GB NVMe SSD bilan jihozlangan bo'ladi. GTX 1650 4 GB video kartalari ham bor. Bu notebookda bemalol grafika sohalariga 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshop, dasturlash, IT, programmistlik sohalariga, tradingga, bundan tashqari o'yinlardan Counter, GTA, CS:GO'larda ham bemalol ko'tara oladi. Narxini ko'p joyda $470-480 sotilayapti ekan. Bu notebookni sizlar uchun atigi $395 qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz ham mutlaqo bepul. Xo'p, keyingi notebookimiz Lenovo brendidan bo'ladi. Ekranlarni ko'rsanglar bo'ladi, o'ta tiniq holatda. Full HD IPS 2K ekran. Bemalol planshet qilib ishlasanglar ham bo'laveradi. Buni ham holatlari tiniq holatda. Xo'p, ekranlari 16 li bo'ladi. Ryzen 7 7730U prosessor, ya'ni Core i7 13-pokoleniyaga to'g'ri keladi. 8 yadro 16 patoy. Xo'p,
DDR4 16 GB AZU, 1 TB NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan bo'ladi. Klaviaturada passwordkalari bor, отпечатка bor, ekran sensor. Xo'p, bu notebookni narxini sizlar uchun atiga $385 qilib beramiz. Menimcha $385 Core i7 13-pokoleniya vashsha zo'r narx bo'lsa kerak. Shoshilinglar, bunaqa notebooklar uzoq turmaydi. Bu notebookda bemalol dasturlash, IT, programmistlik, buxgalteriya hisob-kitob, ofis ishlariga, tradingga hamda programmistlik sohalarni juda ko'plab sohalarga ishlasanglar bo'ladi. Xo'p, eslatib o'tamiz, bu notebooklarimiz YouTube'ga video olinib, montaj qilinib, YouTube'ga joylanguncha 3-4 kun vaqt o'tib ketib qolyapti. Shungacha bu notebooklar sotilib ketib qolishi ehtimoli juda ham katta. Shuning uchun bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lib olsanglar yoki pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar, kimga qanaqa notebooklar kerak bo'lsa, o'zimiz rasmga olib, video qilib, sizlar aytgandaqa xarakteristikalarni topib, dastlabkini qilib beraveramiz. Shuning uchun kimga qanaqa notebook kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Keyingi notebookimiz Lenovo brendidan bo'ladi. Holatlari zo'r holatda. Xo'p, har bir notebookimiz garantiyali notebooklar. Sotuvga qo'yishdan avval polni tekshirib, test qilib, keyin sotuvga qo'yiladi. Bu notebookimizdan holatdan holatda ekranlari 15.6 Full HD IPS bo'ladi. Ekranlari 15.6 Full HD IPS. Yonboshdan qarasanglar ham ekranning kachesi buzilmaydi. Prosessorlari Core i3 10-pokoleniya. DDR4 8 GB AZU, 256 GB NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Bu notebookda bemalol dasturlash, IT, programmistlik, buxgalteriya hisob-kitob, ofis ishlariga, tradingga, xo'p, bundan tashqari til o'rgangani, darslik o'rgangani juda ko'plab sohalarga ishlasanglar bo'ladi. Bu notebookni faqat YouTube'dagi obunachilarimiz uchun atiga $155 qilib beramiz. Shoshilinglar. Keyingi notebookimiz HP brendidan bo'ladi. Holatlari ideal holatda. Xo'p, ekranlari 15.6 Full HD IPS ekran bilan jihozlangan. Yonboshdan qarasanglar ham ekranning kachesi buzilmaydi. Orada aytib o'tay. Bizda notebooklar juda ham ko'p. Har birini obzor qilishga yoki kanalga tashlashga ulgurmayapmiz. Kimga qanaqa notebook kerak bo'lsa, $100likmi, $300likmi, $500likmi, игровойmi, Celeronmi, oddiymi, dasturlashgami, qanaqa sohaga bo'lsa ham, qanaqa notebook kerak bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar, biz aytgan notebooklarni rasmga olib, holatlarini video qilib tashlab beramiz. Dastlabkilarimiz Andijon viloyatidan Qoraqalpog'iston viloyatigacha mutlaqo bepul, ya'ni O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlariga bepul yetkazib beramiz. Xo'p, bular mashinik bo'lsa-chi deb o'ylamaysanglar ham bo'ladi. Oldindan to'liq pul tashlamaysizlar, oldindan 50 ming so'm zaklab tashlab berasizlar. Biz notebookni chiqarib olamiz. Notebook manzilga yetib borgandan keyin ko'rib, tekshirib, xo'p, qolgan pulini shunday bersanglar bo'ladi. Xo'p, bu notebookimizning prosessorlari Core i3 12-pokoleniya. Core i3 12-pokoleniya Core i5 11-pokoleniyadan kuchli bo'ladi, yangi aloqalik hisobiga. DDR4 8 GB AZU, 256 GB NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Xo'p, klaviaturada kirillcha, lotincha alfabetlari bor. Ustiga nakleyka yopishtirib yurmaysizlar. Xo'p, bu notebookda bemalol dasturlash, IT, programmistlik, buxgalteriya hisob-kitob, ofis ishlariga, tradingga, AutoCADga, chizmachilikka, Photoshopga, Corelga bemalol ishlasanglar bo'ladi. Xo'p, bu notebookimizning narxini ko'p joyda 250-260 sotilyapti. Necha pul qilib beraylik yoshni? Xo'p. Bekarga. Xo'p, bu notebookimizning narxini faqat sizlar uchun $195 qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabkilarimiz mutlaqo bepul. Xo'p, keyingi notebookimiz juda ko'pchilik obunachilar so'ragan model, ya'ni HP Envy modelidan. Shaxsan o'zimga ham juda yoqadi. Premium notebooklar turkumiga bemalol kirgizsa bo'ladi. Holatlari tiniq holatda. Xo'p, bemalol planshet qilib ishlasanglar ham bo'ladi. Ekranni sensor, korpusi metal.
Hop, Face ID bor, ya'ni yuzga ochiladi, klaviaturalar yonadi. Dizayni ham boshqacha, akkuratniy dizaynda chiqqan. Hop, parametrlari ekranlari 15.6 Full HD IPS ekran bilan jihozlangan. Prosessorlari ham Evo prosessor, ya'ni oddiy Core i5-12 dan kuchli hisoblanadi. Core i5-1235U prosessor, DDR4 16 GB AZU, 256 GB NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Bu notebookda ham bemalol Photoshop, Corel, AutoCAD, dasturlash, IT, programmistlik, trading, targetolog sohalariga, o'qituvchilarga, talabalarga va juda ko'plab aytmagan sohalarga ham ishlatsalar bo'ladi. O'yinlardan Counter, GTA 5larda bemalol ko'taradi. Narxini sizlar uchun atiga $385 qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabkilarimiz mutlaqo bepul. Xo'p, men aytib o'tmagan ma'lumotlarni Telegram kanalimizga o'tib, to'liq ma'lumotlarga ega bo'lsanglar bo'ladi yoki pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar, barcha ma'lumotlarni to'liq aytib o'tamiz hamda sizlar aytgan notebookda video obzor qilib, holatlarni yaqindan, uzoqroqdan qilib har xil holatda tashlab berishimiz mumkin. Xo'p, keyingi videolarimizda qanaqa notebooklar olib chiqishimizni kommentariyaga yozib qoldirsanglar yoki kompyuter haqida savollar, takliflar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozsanglar, keyingi videolarda xo'p, savollaringizga javob berib o'tib ketishga harakat qilamiz yoki aytgan notebooklarni keyingi videolarda chiqishga harakat qilamiz. Sizlar bilan men Diyorbek, notebook markazi bo'ldi.